Привет, ассаламу алейкум. Сегодняшний мой влог, я думаю, будет на узбекском языке, потому что очень много девушек просят, чтобы я ставила влог именно на узбекском языке. Мой сегодняшний влог будет на узбекском языке. Чечима, минадор телега маслеги билдир мокчима, рахмат коттеком манге вахтилан ажратып, мары корып, манге комментарий розват кандилы учу котты рахмат. Бренчу саволге отамыз. Бренчу савол. Фируза Джураева, бахтызге костеймасын, хавас кылдым, я тоже участвую. Рахмат коттеком омадизы берсам. Эйвен Уз. Инстаграмге яза омадым, авто чыгып кетті. Ман хам янги обуначиман. Приветик из Томска. Привет. Гора Адашбаева. Купро влог чыкарин илтимос. Рахмат коттеком. Ман кутуваткан илим үчүн. Ман харакат кылам. Одина Ахмедова. Участвую. Мен кузатып барыпман. Ижодизге омад тилеп калыман. Рахмат коттеком. Юан Фу. Ассаламу алейкум. Омад ишларызга бундан да мартабаңыз улуг болсун. Рахмат коттеком. Umaya Usmanova. Mandan like. Sayohat qilgandek bo'lamiz. Mazza. Iltimos, har kuni video sizdan ko'rish like bosish bizdan. Rahmat katta. Evan Hadija. Us. Assalomu alaykum. Sabi Muslimka bilan qarindoshligingizlar bormi? Sabi Muslimka bilan biz hech qanaqa qarindoshligimiz yo'q, lekin men ularni shunaqa hurmat qilaman, shunaqa yaxshi ko'rib qolganman. Yaqinda o'zi bilan tanishganmiz, lekin men o'zimni ular bilan shunaqa his qilamanki, xuddi biz judayam ko'p tanish bo'lgan. Kamola Azizova, qaysi rayonda yashaysizlar? Biz Lidingoda. Biz Ushvikda yashaymiz, Risna bilan Xalimberining o'rtasida. Dilfuz Karimova, assalomu alaykum opajon, sizni juda yaxshi ko'raman. Qayerda yashaysiz? Valaykum assalom, rahmat kattakon. Men Shvetsiyada yashayman, Stokgolm shahrida. Muslimbek, assalomu alaykum opajon. Sizga va oilangizga sog'lik tilayman. Men ham sizdek farzandlarim bo'lishini xohlayman. Sizga omad, bizni zeriktirmaganingiz uchun ko'z demasin. Rahmat kattakon. Jasurjon Madinaxon. O'zingiz haqingizda nechta farzandingiz bor, video oling. Bizga qiziqdi. O'zim haqimda nima deya olaman? Men 23 yoshdaman. Yerga tegganman, ikkita farzandim bor. Farzandim 3 yosh bilan 4 yosh. Mani ota-onam shu yerda yashashadi. Ikkita akam bor, kichkina singlim bor. Yaqinda tug'ilgan kuni bo'ladi, aytgancha. O'zim men hali maktabda o'qiyman. Kollejda o'qiyapman. Xudo xolasa 1,5 yildan keyin bitiraman. Kollejni bitirgandan keyin xudo xolasa men hali aniq bilmadim, kimga o'qimoqchiman, lekin inshaalloh universitetga kirish niyatim bor. Bolajonlar videolari, o'zbekcha vloglar ham oling. Xo'p, inshaalloh olib turaman. Sizlar uchun bir xillarda o'zbekcha vloglar olishga harakat qilaman. Aytgancha yana aytmoqchi edimki, bitta zo'r qiz borlar. Ular ham shu yerda narga mahallada yashaydilar, juda ham yaqin menga. Ular vizajist bilan shug'ullanar ekanlar. Ular bitta juda ham yaxshi katta торговый центрда ishlaydilar. Men o'shani sizlarga vlog qilib ko'rsatmoqchi edim. Kecha men ular bilan gaplashdim. Oldingizga o'tib ketsam bo'ladimi, o'sha yerda ishlarkansiz desam bemalol keling. Men aytdim, mani o'zbek podpishchiklarim juda ham ko'p, ularga balki makiyaj to'g'risida qiziq bo'lar, siz ham o'zbek ekansiz, o'zingizni gapirib berardingiz, qanaqa qilib shu sohaga kelganingizni nima maslahatlar berasiz degan ma'noda ularga yozgandim. Ular menga juda ham yaxshi javob berdilar, aytdilarki albatta keling, mana shu vaqtda ishlayman, mana shu vaqtda kelsangiz men sizga vaqt ajrata olaman. O'shanga xursand bo'ldim. Inshaalloh keyingi haftalarni oxirlariga balkim video ularni olib chiqaraman. Kutinglar. Ularni Instagram akkauntlarini opisaniyada ssilkalarini qoldiraman. O'zingizlar o'tib ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli makiyaj qiladilar. Nigora Adashbayeva, o'zbekcha obaring ko'proq. Xo'p, inshaalloh harakat qilaman. O'zi men nimaga o'zbekcha obarmayotganim sababi yoshligimdan o'zi o'rischa biz ko'proq gapirganmiz. Shunga o'rischa ko'proq gapirib katta bo'lganman. İkinci mana sababi ko'proq auditoriya bo'lish uchun. Boshqa millatli qizlar ham mani ko'rib tushunishligi uchun. Juda ham ko'p millatlar o'rischa tilda gapirishadi. O'shaning uchun men ko'p qizlarga tushunarliroq bo'lish uchun, ko'p qizlar bilan aloqada bo'lishni xohlardim. Ularga ham shu qiziq bo'lishni xohlardim, ko'rib tushunishligini xohlardim. Lekin men sizlarni ham tushunaman. Sizlar agar shunchalik qiyin bo'layotgan bo'lsa, bir xillarda men necha vloglar qo'yib turishga harakat qilaman, inshaalloh. O'shaning uchun men faqat o'rischa vlog qilishga o'zi ko'proq aksentirovatsiya qilaman. O'shaning uchun xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman.
Nima bo'lganda ham ko'plar baribir o'rischani yaxshi tushunadi. Men bugun o'zi soat 7:00 da turgandim. 6:30 da bolalarim o'zi tayyor qilib, 7:00 ularni bog'chaga olib qo'ygandim. Chunki 7:00 ularni zavtrakka boshlanadi. Zavtrak ko'rish uchun tez-tez qilib, uydagi ishlarimni yig'ishtirib, sizlarga video olaman deb shunchalik harakat qildim. Lekin endi hozir ovqat pishirishim kerak. Nima ovqat qilishni bilmay o'tiraman. Menimcha hamma qizlarni, hamma ayollarni tashvish shu bo'lsa kerak, nima ovqat pishirgandim. Kızlarım, hazır uyga uşa kırdım, koynagimni ham alıştırıp aldım çünkü ovqat pişirib o'tdim. Keyin Instagramimga post qo'ygandim, savollaringiz bo'lsa menga beringlar, men YouTube kanalimga qo'yaman deb. Hozir qarasam, rosa ko'p savollar bo'lib ketdi. O'shanga tezgina ro'molimni o'rab olib, yana sizlarga yana ozgina video olaman, savollaringizga javob berib yuboray, qo'shib yuboraman deb. Shuncha hayron bo'lmanglar. To'g'ri, endi uyda chiroyli ko'ynaydi, yura olmaysizlar-ku, shuncha balkonga chiqqanda chiroyli o'tiraman deb sizlar uchun chiroyli ko'ynak kiygandim, men alishtirib oldim. Mavluda 2018. Ismim Mavluda, yangi obunachiman. Konkurs tugadimi yo'mi? Yo'q qizlar, konkurs tugamadi. Konkurs 20-aprelda dushanba kuni kechki payt Stokgolm vaqti bilan kechki payt soat 8:00 aniqlayman. Farangiz 2011 Humayo. Men hozir bularni faqat shu Instagramda menga bergan savollardan javob beraman. Turmush o'rtog'ingiz bilan qanday tanishgansizlar? Turmush o'rtog'imiz bilan bizni tanishtirishgan, bir marta uchrashganmiz. Menga birinchi uchrashuvda turmushga chiqasmi deb taklif etganlar. Men xo'p deganman. Ozgina vaqt o'tib albatta. Ikkinchi marta biz uje to'y kuni uchrashganmiz. Shvetsiyada ham o'zbeklar ko'pmi? Shvetsiyada o'zbeklar juda ham ko'p. Sabriliyam 26. Assalomu alaykum. Menga juda ham yoqasiz. Rahmat kattakon. Xo'jayiningizni va bolalaringizni rasmini ko'rsatmaysiz deb menga savol berdilar. Balkim sizlarni ham bu qiziqtirayotgandir. Bolalarimni to'g'risini aytsam ko'rsatgim kelmaydi, chunki ular juda ham kichkina. Ko'z baribir bor narsa. O'shaning uchun ular juda ham kichkina bo'lgani uchun, qalbi pok bo'lgani uchun ko'z tegish juda ham ularga tez ko'z tegishi mumkin. O'shaning uchun bolalarimni, xo'jayinim, endi xo'jayinim nima qilasizlar? Meni ko'rvasizlar yetadi dedi. To'g'ri, men birovni eri kimga qiziq? Qachon ketgansiz? Shvetsiyaga men 2012-yil kelganmiz ota-onam bilan ko'chib ketganmiz. Sizni hayotingizda nima yetishmaydi deb o'ylaysiz? Men o'ylaymanki, meni hayotimda iymonim barkam kuchayishtirishni xohlayman, kamlik qiladi. Shu. Alhamdulillah, qolgan narsamga alhamdulillah deyman. Ayisha, nechinchi yilsiz? Men 96-yilman. Men o'zi Shvetsiyaga qanaqa kelganmiz? Biz Shvetsiyaga onam ota-onam ko'chib ketamiz deb qaror chiqarishganman. U paytda 15 yoshgina bo'lganman. Menga farqi bo'lmagan. To есть, mana bir xursan bo'lganman. Birinchi marta samolyotda uchaman, birinchi marta Yevropani ko'raman deb juda ham qiziqqanman. Endi menga osonroq bo'lgan hayotda o'zi Shvetsiyada shu yerda adaptatsiya qilishga, chunki meni butun ota-onam, akalarim, singillarim shu yerda bo'lishgan. То есть, menga boshqa sog'inish degan narsalar unaqa ko'p bo'lmagan. Asosiysi mani hamma yaqinlarim oldimda bo'lgan, shuning uchun menga Shvetsiyaga o'rganib ketish qiyin bo'lmadi. Hozirgi paytda Shvetsiyada yashashni men juda ham yaxshi ko'raman. Xo'jayinim bilan bu yerda biz tanishganmiz. Bolalarim mana shu yerda tug'ilib katta bo'lyapti, Xudoga shukr. Bu yerdagi sharoit menga juda ham yoqadi. Shuning uchun mandan ko'p so'raysizlar, yana qanaqa qilib Shvetsiyaga ketsa bo'ladi? Qanaqa olsa bo'ladi? Или vid на жительство qanaqa olsa bo'ladi? Bunaqa savollarga to'g'risini aytsam, men sizlarga professionalni или qanaqadir informativni aytish menga juda ham qiyin bo'lyapti. Chunki men bunaqa narsalarni o'zim boshimdan o'tkazmaganman. Men yosh bo'lganman. Biz Shvetsiyaga kelganimizdan keyin 7 oy ichida dokument olganmiz. То есть permanentni dokument olganmiz edi. O'shaning uchun buni hammasini meni onam qilganlar. O'shaning uchun men qanaqadir sizlarga maslahat berishga to'g'risi juda ham qo'rqaman ham desa bo'ladi, chunki meni maslahatim bo'yicha keyin kesinglar o'xshamay qolsa, unaqa o'zimga atvestsiniz olishni xolamayman. Chunki ko'plarga ham o'xshamaydi dokumenti. 8 yillab, 15 yillab olamay yurganlar bor. O'shaning uchun bu savolga men sizlarga qanaqadir yordam berishga yordam bera olmayman. Masala juda ham qiyin masala, to'g'risini aytsam, lekin har narsadan ilojini topsa bo'ladi. Agar yana sizlarni bu qiziqarli savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozinglar. Keyingi videomda javob berishga harakat qilaman. Ili mana shunaqa sifatida yana alohida sizlar uchun video qilaman. Meni ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Sizlar zerikib qolmadingiz degan umiddaman. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.